bir musulmon sifatida, bir o'zbek sifatida, bir turk sifatida Hazrat Sohibqiron aytganlarida, ya'ni biz turk millatini bosh bo'g'inimiz deb vasf qilgan bu millatni, shu turk millatini, shu Hazrat Sohibqironlarni bir avlodi sifatida men bunga befarq qara olmasdim. Bu yillik meni dardim edi, lekin bu iskanjalar juda ham oxirgi payt ortib ketdi. Uyg'ur ayollarimizni, farzandlarimizni ko'z yoshi, bu koloniyalarda azob chekishlari, qaysi mayli men turk bo'lmayman, o'zbek bo'lmayman, musulmon bo'lmayman, lekin bir inson sifatida ham, bir oddiy inson sifatida ham bu chidab bo'lmaydigan holat deb bilaman. Lekin ayni paytda siyosiy realliklar bor, mana siz tarixni gapirdingiz, ayni paytda o'zingiz yosh siyosatchi ekansiz. Reallik, siyosiy reallik shundan iboratki, Xitoy bugun dunyoni eng katta siyosiy va iqtisodiy qudratlaridan biri va O'zbekiston ayniqsa Shanxay hamkorlik tashkiloti doirasida Xitoyni o'sha uchta yovuz kuchga qarshi harakatlarni kiyib, bularni ichida o'sha Xitoy separatizmda ayblayotgan uyg'urlar masalasi ham bor, so'zsiz shartsiz qo'llab quvvatlaydi, shunday emasmi? Endi men bu narsaga juda katta siyosatchi emasman, shu uchun ham men murojaatimni prezidentga qildim, ya'ni tepadan butun anaqa nima deydi atrof yaxshiroq ko'rinadi, davlat rahbarlariga murojaat qildim, ularni bir o'ylagan bir hisob kitobi bordir. Mana shu murojaatingizda siz rizqni Xitoy emas, Alloh beradi deb aytyapsiz. Biroz ochiqlay olasizmi? Ya'ni O'zbekiston Xitoyni kreditlardan voz kechish kerak deganga o'xshagan bir taklifni ilgari suryapsizmi? Yo'q, endi men endi unchalik ham anaqa qilmayman. Qanaqa kredit, qanaqa munosabatlari bor Xitoy bilan? Men o'zimni nima deydi? O'zimni fikrim doirasida, o'zimni ilmim doirasida bu narsani bildirdim. Qolgani davlat rahbarlarini, katta siyosatchilarni, xususan mana janob prezidentimizni fikrlariga bog'liq bu narsalar. Endi bironta deputatdan, o'zingizga o'xshagan hamkasb deputatdan yoki siz mansub bo'lgan partiyadan, siyosiy partiyalardan biron kishidan reaksiya bo'ldimi shu murojaatingizga hozirgacha? Yo'q, bunaqa payt hech kimdan reaksiya bo'lmaydi, chunki bu yangi gap. Deputatlar biron marta buni amalda sinab ko'rmagan, bunaqa mavzularda gapirishi menga bu narsa qiziq tuyuladi. Nimaga Rossiyada butun deputatlar har narsaga o'zini erkin munosabatini bildiradi, bizda hamma bitta narsani qiladi. Kim bir narsa desa o'shani orqasidan ketadi. Bir katta ishlar qilish kerakda. Bu endi siz o'zingiz xuddi partiyasiz odamday gapiryapsiz. Siz shu partiyaning ichidasiz-ku, nega vaziyatni o'zgartira olmaysizlar? Yo'q, vaziyatni o'zgartirish uchun biz harakat qilyapmiz. Siz mansub bo'lgan Milliy tiklanish demokratik partiyasining bu boradagi siyosiy mavqei pozitsiyasi qanaqa, bormi o'zi umuman pozitsiyasi shu partiyani? O'zbekistondagi bironta partiyani, uyg'urlar borasida bironta mavqei bormi? Yo'q, uyg'urlar borasida men partiyalarni ishlariga uncha tushunmayman. Dasturini yozadi, dasturiga qarshi ish qiladi bir xillari. Bilmayman, balki saviyasidanmi, boshqa narsadanmi. Hammasi rasmvozlikda yoki bo'lmasa nima deydi? Rasmiyatchilik bilan nima deydi, bir tashabbus chiqarmaydi o'zlari, rasmga tushiradi, bir nogironlarni ham chiqarib, bu partiyaning ishi emas-da. Avvalroq o'sha ayollar masalasida e'lon qilgan ziddiyatli postingizdan keyin Milliy tiklanish demokratik partiyasi raisi Alisher Qodirov chiqib, bu deputatni shaxsiy fikri, biz bundan keyin o'sha mahalliy kengashlarga deputatlarga nomzod taqdim qilganda qattiqroq talab qo'yamiz deganday fikr bildirdi matbuotda. Bunga o'xshagan postlaringizdan keyin aytaylik, Milliy tiklanish partiyasi sizni a'zolikdan chiqarib yuborishdan qo'rqmaysizmi? Millat uchun, davlat uchun qayerda bo'lsa ham aka, o'zimizni xizmatimizni qilaveramiz. Tadbirkorlik bo'ladimi, bir joyda qorovuli bo'ladimi yoki bir yuqoriroq lavozim beradimi, shunaqa tarbiya olganmiz, shu mana shu xalqni, millatni xizmatida ularni duosini olib, ota-onamiz tarbiya berganda, ustozlarimiz tarbiya berganda shu millatga xizmat qilib, shuni ravnaqini ko'rish, u partiyadan o'chirib yuborish yoki boshqa narsa, bu meni qanaqadir bir o'ylantirmaydi ham. Bu narsadan aka qo'rqmayman ham. Chiqarsa mayli, yana oddiy odam bo'lib yuraveraman faoliyatimni, o'sha yaxshi ishlarimni davom ettiraveraman. Chet eldagi o'zbeklarga e'tibor ketayotgan davrda Xitoydagi o'zbeklarga ham e'tibor istab murojaat qilingan.